Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, hurmatli obunachilar. Ozgina ozingizni ham berib, xudo xolasa qurvaligiga qo'chqor vaqt tayyor qilaman degan kelamiz uchun mana dehqon akamizdan qo'chqorlarni lekin nomer 1lardan keladi. Manzil Namangan viloyati Chustda keladi. Xudo xolasa narxni ham lekin yo'lda qilib beradilar. Soniya keladi, o'zi soniya. Nima ketadi xudo xolasa lekin bir joy oladiganlar bo'lsa yaxshi qo'shqorlar bo'lasa. Nomerda kelsa bo'ladi, agar shoshilib o'rasa, aloqa qilib o'rasa, narxi yangi yo'lda, dasta kelsa, xudo xolasa kelishni o'zlari qilib beriladi.